Chortoqda qaysi qurilish materiallar do'konidan foydalanasiz? Bizmi? Kabel akamlar ustadan. Hammasi bir joydan bitada. Chortoqda Komfort do'konimizda barcha mahsulotlarimiz aksiya holatga tushib qolgan. Borib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Askariylik qoridan ko'proq foydalanaman. Biz ana gezlagandan foydalanamiz, кольцевой da bor-ku. Nomi esimdan chiqib qoldi hozir. Postaga qurilish materiallari do'konidan foydalanamiz. Posta olamiz doim. Hammasidan foydalanamiz. Man uyimga yaqin joydan foydalanaman deb bo'ladi. Chortoqda Komfort do'konimizda barcha mahsulootlarimizga aksiya holatga tushib qolgan. Bemalol borib xarid qilishingiz mumkin. Komfort do'koni. Najmiddin. Chortoqda qurilish qozoqlardan olamiz. O'sha yaxshi, arzon va qulay. Hozir ham o'shadan tushib ketdik. Hoji akam do'konda. Hoji aka. Mahsulotlarimiz aksiya holatga tushib qolgan. Borib bemalol xarid qilishingiz mumkin aka. Man oldin Ahmadjon akadan foydalanardim ko'proq. Hozirgi kunda Hozirgi kunda qish payti dam olib turibmiz. Nasib qilsa yana boshlaymiz yaqinda. Chortoqda Komfort do'konimizda barcha mahsulotlarimiz aksiya holatga tushib qolgan. Bemalol borib xarid qilishingiz mumkin. Siz qaysi qurilish materiallar do'konidan ko'proq foydalanasiz? Izohlarda qoldirib keting va bizni sahifamizga obuna bo'ling.